Hi guys, welcome to my channel. Hammaga hello guys. Sizlar bilan men yana Abubakir do'stlar. Bugungi video roligimizda bir nechta paklarni ochamiz hamda ekstra paklar ham ochishga qo'limizdan kelsa ochishga harakat qilamiz. Albatta, ekstra paklarga lekin o'yinchilarimiz yo'q, hozirda o'yinchilar hammasi kirib ketyapti. Overimiz 117 bo'lishga ozgincha qoldi. To'g'risini aytsam, mana bizdan ham pistolimiz hozirda nima qilyapti deb o'tirsalar, mana bu yerdan bitta video olganman. Ya'ni mana shu 17 mingta almasni yiqqan videoyimni olganman va o'sha videoni dik kameradan qilganman. Ya'ni boshqa telefondan o'zim videoga olib turganligim uchun o'sha videoni o'zimga tashlab olyapman. O'shangacha vaqt ko'p ketyapti. Hozir buni o'chirib tashlasak nima bo'ladi? 117 bilan beramiz. Yo'q, bo'lmas ekan. Endi qo'yib qo'yaveraylik-da. Biz albatta mana buni tushirib qo'yganmiz-ku. Baris akalar. Bu video ko'rmaganlar ko'rib qo'yinglar. Havo olasi bor. Va bu o'zi full bo'lyapti. 117 hoverlik. Ajoyib o'yinchi. 116 hover bilan albatta yaxshi o'yinchi. Almashinuv bo'limiga kiradigan bo'lsak, endi nimalar bor ekan biz hozir ko'rib chiqamiz bitta. Oh shit. Right. Mana bu yerdan hech narsamiz 5 ta dona bor xolos. Bu yerdan esa mana bu o'yinchi bor ekan. Bu menga vobshe qiziq emas. Bu yerdan yo'q, ekstra paklar altkamdek yo'q. Hop, ekstra paklar 2 dona ochalar, nima deb tashlab ocharkanmiz. Xolos ekan bu safar. Hop, unda boshladik. Unda biz Glow seriyasi bo'yicha boshlasak yaxshi bo'lardi. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ketdi 109 dan 115 gacha paklarimiz ajoyib bo'lmoqda. Yana 109 sov beradi. Sov beradi. Yurdi. England, Larvak, shit. 111 emas, tash. Mayli hech qilmaydi endi. Bu pakni ochamiz. Qani ketdik. Yaxshi narsa beradigan umiddaman. Hatto 110 bersa ham bu pakdan yaxshi bo'ladi. Lekin bu pak omadli kelgan ekan. Shuning uchun ko'proq shu pakda ochishga harakat qilamiz. Unda bosdik. Mana yursa bo'ldi bizga. Yo'q, yurmadi afsuski. Mayli, bir almashuv golkiper tushdi lekin gap yo'q. Golkiper. Endi nima qilamiz? 7,5 minglik pak ochaylikmi? Nimalar qilsak bo'ladi? Ya'ni Glow seriyasi bo'yicha. Bitta Blackface ham bor. Blackface ochamiz, ketdik. Normalniy o'yinchi beradigan umiddamiz albatta. Yo'q, bu yerdan 106 berdi. 110 berdi. Lekin bilmayman ana necha berganini. Ketdik. 107 PP. Oh shit, qaysi qanaqa ekan bu? Yana qanday farq bor? Anthony Story. Shit, bu yerdan sotib olish kerak. Bu yerdan ham sotib olish kerak. Bu yerda nima bor? Bu yerdan-chi? Top Events'dan free pack ochib olaylik. Kelinglar, hech narsa qilmaydi-ku bizdan. Bu video maksimum 10 daqiqalik bo'lishi mumkin. O'sha uchun juda qisqa bo'lib qoladi. Yana nimalar ochsak bo'ladi, obunachilar? Yo'q, bu yerda arzonli pak yo'q. Star Pass necha pulligini ko'rib olish kerak. Qani Star Pass bu yerdan? Bu yerdan Star Pass naqasi 14 dollar hozirda 100 ming necha dirham bo'ladi. Unda kelinglar, qanaqandir paklarimiz bo'lsa albatta ochib olardik. Bu yerdan 2,5 mingta ola olamizmi? 2,5 mingta ola ekanmiz. Qani olamiz? 2,5 mingta. O'tgan video ko'rmaganlar ko'rib qo'yinglar va bundan keyin videomiz mana bu video bo'ladi. Blogs yuborilmoqda deyapti. Давайте. Qani bitta bundan ochamiz. 7,5 minglik pak, keyin esa bitta Blackface'da 3 mingtalik tokenini ham ochib olamiz. Shit, bu yerdan 110lik o'yinchi berdi. Yoki bor o'yinchini berdi. Qani bonus treble ketdi. England, Larvak. Shit, yana shuni. Bir tinga qimmat o'yinchi beryapti faqat. Davay, almasni yo'qotib tashlashimiz kerak. Qani
Qani, ketdi. Let's go baby. Ketdi. Yurdi. Mana footwears yurdi. Footwearsda nimalar bor normalniy. 105 berdimmi? 108. Omadingiz ketsa mana bu ham yurib qolishi mumkin. Bular foizini ko'rsatib o'tgan, gulit kelgan ekan, gulitlar ketdi. Hop. Ana ko'rishingiz mumkin foizlarni. Bonuslardan 113 2%, 113 player 80%, 20%. Foiz juda ham ko'p ekan. O'shanga yarasha ekan. Mayli ishlasa qilmaydi. Yana nimalar bor bizda ochgani, mayli. Bu yerga kirib olamiz. Agar ikkita o'yinchini ketma-ket 30 ta berarkanlar bizga bular kerak emas.